Zakot lug'atda ma'nosi nima desa, zakotning poklash, o'sish degan ma'noni bildirar ekanlar. Poklash, o'sish. Ya'ni zakot beruvchi boy odam zakotini ado etsa, zimmasidagi farz amalni ado etsa, mollarini poklagan bo'ladi va molida o'sish bo'ladi. Buni Alloh taolo Qur'onda o'zi marhamat qilgan. Lekin shayton borki, insonni, boylarni ba'zan zakot berishlikdan qaytarib, go'yoki zakot bersa kambag'al bo'lib qolishlikni shayton vasvasa qiladi. Lekin Alloh taolo kalomi sharifda, Qur'onda, payg'ambar alayhisalom hadislarida zakot berguvchi molini poklaydi. Ya'ni Alloh taolo o'sha molga yana baraka berib o'sishda bardavom bo'ladi. Turli tuman ofatdan saqlaydi. Ba'zi bir insonlar bor. Haqiqatda mana shu zimmasida farz bo'lgan zakotni bermaganligidan unda kambag'alning bir muhtojning haqqi bor. O'sha haqni ado etmaganligidan ba'zan boshiga turli tuman sinovlar keladi. Ba'zan o'sha mollariga turli tuman talofatlar keladi. Hech ham o'zidan ko'rmaydi. Hech ham zimmasidagi burchni, zimmasidagi farzni ado etmaganligidan o'zidan aybni axtarmaydi. Ey, men zimmamda farz bo'lgan zakotni kambag'alning, bir muhtojning haqqini bermadim-ku. Ado etmadim-ku. Shuning uchun Alloh taolo bu molimga shunday talofat yubordi. Chunki men bir faqirning, bir kambag'al, bir muhtojning haqqini ado etmadim deb o'zidan ko'rmaydi. Lekin haqiqatda bugun shu jamiyatda, hayotimizda mana shu zimmasida farz bo'lgan, Alloh farz qilib qo'ydi Qur'onda. Farz ekanlik boylar, ya'ni mollari nisobga yetganda o'sha boyligidan 40 dan birini ulushini o'z egasiga, kambag'al muhtojlarga berish kerakligi to'g'risida Alloh taolo Qur'onda o'zi marhamat qildi. Bu bejizga emas, o'sha boylarning boyligi yanada ko'paysin. Betalofat bo'lsin, yanada o'ssin, yanada barakali bo'lsin deb Alloh taolo o'sha himoyasini, hifzini zakotga qaratdi. Ya'ni kambag'alning, muhtojning haqqiga qaratdi. Kimki qaysi boy odam zimmasida farz bo'lgan mana shunday go'zal ibodatni, bu ham namoz qanday ibodat? Farz. Haj farz, imkoniyati bor odamlar uchun. Roza farzini tutyapmiz. Zakot ham xuddi boylar uchun farz. Uni xursandchilik bilan ado etish kerak. Masalan, 500 ta, 1000 ta odamning ichidan 2 ta odam zakot berishlikka qodir. Ular xursand bo'lib, mana shu odamlarning ichida Alloh taolo meni boy qildi. Shu insonlarning ichida Alloh taolo meni bitta farz amalni bajarishlikka Alloh taolo meni loyiq ko'rdi deb xursandchilik bilan zakotlarni berishlik bilan inshaalloh mollarini poklaydi.